qanaqa bo'lasan, quloqsiz? Guvohnomangni oldirib qo'ygan bo'lsang, nega mendan besalom mashinani haydab chiqib ketasan? Endi guvohnomam yo'q ekan deb-da, piyoda yurolmayman-ku. Qilar ish qilib qo'yib, menga jahl qilasan? Kamiga qimmat mashinani urib yuborgansan. Bilasanmi o'sha mashina qancha turishini? Bilaman, dada, bilaman. Mana mataylab qilganim yo'q-ku. Shoshilganda svetoforni ko'rmay qolman. Yaxshamki voqea shahar chetida sodir bo'ldi. Hech kim ko'rgani yo'q. U odam bo'lsa, telefondan videoga oldi. Men aytdim unga, tushuntirdim. Birodar, iltimos, menga ozgina vaqt berib turing. Men pulingizni qilib beraman dedim, bir amallab ko'ndirdim. Pulni vaqtda qilib bermasam, videosini tegishli joyga jo'natar ekan. Boshqa iloj topa olmadim. Dadasi, endi nima qilamiz? O'g'limizni qamab qo'ysa-chi? Vahima qilma. Qamasa o'sha yerda insofli bo'lib chiqar. Voy voy. Qo'yinga unaqa demang, Xudo saqlasin. Qudalarning oldida uyatga qolmaylik. Bir narsa qiling endi. Qancha so'rayapti o'zi? 1000. 1000 ko'kida so'rayapti. Nima? Ey bola, meni xona vayron qilding-ku. Qayerdan olaman o'sha pulni? Ay, ishga kirgan bo'lsang, maoshingni bir so'mini ham olib kelib bermagansan. Yashirgan puling bo'lsa ber. Dadasi, bir ilojini qilmasak bo'lmaydi. Ertam endin men gapimni, pulni olaman. Yarmini beraman. U pulga tish qo'ydirmoqchi edim. Mayli, bir gap bo'lar. Yarmini o'zingiz amallang. Hozir. Mana dada. Uni telefon raqami. O'zingiz bir gaplashib ko'ring. Ismi Rashid. Qara, eshikka qara. Hamtovonlaring keldi. O'shalardan so'rab ko'r, qani bir so'm beramikin. Dada, ulardan so'radim. Ularda pul umuman yo'q. Iltimos sizdan, siz shu odam bilan gaplashib ko'ring, ko'ndiring. Men gapimga ishonmadi shekilli. Bilib qo'y. O'sha o'rtoqlaring senga do'st emas. Seni puling uchun do'st. Bir tin ham ololmaysan. Bor qara. Bir gaplashib ko'ringchi. Alo. Rashidjon, sizmisiz? Kim bu? Men haligi mashinangizni urib olgan yigitni otasi Nosir amakingiz bo'laman. Assalomu alaykum amaka. Men o'g'lingizga dangal bo'ladigan gapni aytganman. Mashinam ham yap-yangi edi. Nima, o'g'lingizga guvohnomani sotib olib berganmisiz? Qoidani umuman bilmaydi-ku. Men asosiy yo'lda ketayotgandim. Qonun men tomonda. O'g'lim, endi to'y yaqinlashgan edi. Shoshib qolgan bo'lsa kerak edi. Uzr endi. Amaka, men bo'ladigan gapni dangalni o'g'lingizga aytdim. Hammasini video tasvirga olganman. Uylanyapman deganiga rozi bo'ldim. Bo'lmasa dan xodimini chaqirmoqchi edim. Xo'p, o'g'lim, faqat ozgina muddat bering, hammasini to'laymiz. Xudo xolisa, hammasini yetkazamiz. Mayli, katta boshingizni kichik qilib qo'ng'iroq qilibsiz. Tezroq to'g'rilab bersanglar bo'ldi. Hozir yonimdan ta'mirlatyapman. Endi haydagim ham yo'q. Menimcha sotib olsam kerak. Xo'p. Men rahmat o'g'lim. Sog' bo'ling. Nima dedi? Sal narxini kelishtirmadingiz-ku. Axir o'g'lingizga ham insof berib qolar, jon dadasi. Qachon insof beradi? Qachon? Nechchi marta o'rtasiga tushdim. O'tgan safar ham oxirgisi degandi. Ishga ham olib kirib qo'ydim. Na uni eplaydi, na buni eplaydi. 6 oydan beri bir so'mini ko'rsatmaydi. Erkak odam bundoq ro'zg'or qilishni ham bilish kerak-ku. Dada, qo'shnimiz Ne'mataga o'tib qoptilar. Bomdodga janaza ekan, yetib ketishdi. Nima? Bugun ertalab ko'rgan edim, tuppa-tuzi ketayotgandilar-ku. Ishxonada yuraklari xuruj qilib ushab qopti. Allahu akbar, Allahu akbar. Botirjon, uzr endi. Kecha sizni biroz
xafa qo'ydim shekilli. Yo'q, endi nima qilasiz? Motorjon, kecha janazada domla shu mayitni kimdan qarzi bor edi deb qayta-qayta so'ragandan keyin noiloj aytib oldim. Oxiratda bo'ladigan savol javoblari oson bo'lsin degandim. Nosir aka, men xafa emasman. Siz xijolat bo'lmang. Endi men ham sizdan qarzi borlarini bilmagan ekanman-da. Balki uydagilarning ham xabari yo'qdir. O'shaning uchun ming bor uzr so'rayman aka. Botirjon, otangiz mendan pulni shu qizlarining to'ylarini qo'yotgan paytlarida olgan edilar. Mana unga ham uchoqchi bo'lib qoldi. Bolalarim qo'limni kaltalikni bilmasin. Agar iloji bo'lsa, 3 oyda qaytaraman degandilar. Men ham boshimga ish tushganda otangizdan pul olganman. 1 yilda bo'lib berganda ham shoshiltirmadilar. Tushunarli. Bilaman, to'y qilish oson emas. Mebel, hali sarpa suruv deganlarida. Nosir aka, endi sinimi to'yiga ham ancha bo'lgani uchun xabarsiz qolib ketibman aka. Xudo xolisi qaytaraman. Agar yo'q demasiz, men shu oy oxirigacha bitta joydan pul kelish kerak. Shu 500 dollar yuziga o'zim olib kirib beraman, Nosir aka. Mayli, mayli. Meni to'g'ri tushundingiz. Yo'q, siz xijolat bo'lmang, aka. Xafa bo'lmaysiz. Rahmat sizga. Mayli. Paytida yordam bergan uchun ham rahmat. Alloh rahmat qilsin. Aytganingiz. Yaxshi odam edilar. Alloh. Rahmat, Nosir aka. Mayli. Yaxshi o'tkazib olinglar. Xo'p, salomat bo'ling. Siqilurmang. Qoshingiz qisqilganingiz bilan foydasi bo'lsa. Shunda dada o'tib ketdilar, siqilmaymanmi bolam? Rosatda aylandim. O'zingizga qarang, sog'lig'ingizga qarang. Qizim uzatishim kerak dedilar. O'g'illarim uylantirishim kerak dedilar. Ularni alohida chiqarishim kerak dedilar. Hammasini qutulib borsa kelmasga ketib qoldilar. Oxiratlar obod bo'lsa ilohim. Oyi. Dadam singlimni to'yiga qo'shnimiz Nosir akadan qarz olgan ekanlar. Qarz? Bilmadim. Meni xabarim yo'q. Menga hech narsa demagandilar. Domla mayitni ko'tarayotganda bu kimdan qarzi bormi deganda Nosir aka 500 dollar oldi mendan dedilar-da. Sizga aytmoqchi edim. Faqat mavri demas edi. O'shanga xabaringiz bormi deb so'ramoqchi edim. Balki menga aytib ulgurmadilarmikin? Balki. Hamma narsani aytardilar. Shoshma. Qarz to'yini daftar tutganlar. Bir hafta oldin xuddi ko'yinlari sezganday men ko'rsatdilar. Mana oq daftarmi? Hozir chiqaman. Hozir. Mana bu yerda to'yalarning ro'yxati bor. Bularni hammasini qaytarish kerak. Mana bu yerda qarz olganlari, lekin ustidan chizib qo'yibdilar. Demak, qarzlardan qutulganlar. Qani, qani? Hozir mana qaragan. Mana o'zing qara.
Negedir Nosirga ko'rinmayapti. Siz aytganda chizib qo'ygan ekanlar shu odamni. Nosirga yo'q. Balki o'zi eslardan chiqqandir. Balki berish kerak. Balki xayollardan chiqqandir. Yo'q, beraman o'yin. Bermasin. Ruhlari shod bo'lsin iloyim. Ruhlari bezovta bo'lmasin, berish kerak bo'lam, berish kerak. Shu oy oxirida pul tushish kerak. Tushi bilan olib kirib beraman de. Balki de. Bu daftarchi meni tursa bo'ladimi? Mayli, senga topshirdim bolam. To'yanalarga ham sekin qarab-qarab kim to'y qilsa qaytararsa. Xo'p, bo'ladi. Men keldi-ketdiga qarayman de, oyi. Mayli. Dadasi, sizga nima bo'lyapti o'zi? Hayo surib o'tirganingiz o'tirgan. Kechalar uxlamaysiz. Yeb ichishingizda ham halovat yo'q. To'g'risini ayting. Biron joyingiz og'riyaptimi? Sog'lig'ingizda muammo bormi? Xudoga shukr, to'ylarimiz chiroyli o'tdi. O'g'limiz hayotdan xursand. Nega unaqangi siqilib o'tiribsiz? Tinchlik. Tinchlik xotin, o'zim shunchaki. Kimdir keldi shekilli. Men qariy bo'lmasam. Kiruvri. Ahmad. Assalomu alaykum. Kel Botir. Nasr aka yaxshimisiz? Kel Botir. Yo, yo, chiq. Kek, yuqoriga chiq. Ke, xijolat qilmang. Qani, ilohimiy, o'tganlarimizni Alloh rahmat qilsin. Alloh akbar. Yaxshimisiz, Nozirom aka? Charchamayapsizmi? Rahmat. To'y charchoqlari chiqyaptimi? Rahmat. Ha, sekin. Shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Omonatingizni olib chiqdim. Shuni. E, berib qo'yay degandim. O'zingi kerak bo'lib turgandir. Yo'q, menda hammasi yaxshi. Topishim bilan olib chiqdim, sal cho'zilib qoldi. Nosir aka, menga uzr so'rayman. Dadam shu daftarchalarga qarz olgan odamlarni yozgan ekanlar. Sizniki yodlardan ko'tarib qolganmi bilmayman. Mayli, rozi bo'linglar. Yo'q, yo'q, roziman, roziman. Siz rozi bo'lsangiz bo'ldi. Ha, rahmat. Rahmat. Shu endi duo qilsiz, ishlarim bor edi. O'tir, choypoy. Keyingi safar xudo xolisa. Mayli, ilohimiy. Topgan tushganlaringga baraka bersin. Tanijoning sog' bo'lsin. Alloh akbar. Rahmat. Nosir aka, chiqinglar uyga. Mayli. Sal chiqmay qo'yavering, o'zim chiqib ketaveraman. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'l. Nosir aka buncha hayajonlanmasa tushunmadim. Bermaydi deb o'ylaganlar shekilli. Ko'chada ko'rganlarida ham o'zlarini boshqacha tutdilar. Balki janozada qarz so'raganlar uchun sal xijolat bo'ldilar. Mayli, eng asosiysi qarzdan qutuldim. Yelkamdan tog' ag'darildi. Dadam qabrda tinch yotsalar bo'ldi. Tinchlikmi dadasi? Sizga nega Botir pul berdi? Tinchlik onasi. Seni ishing bo'lmasin. Ki u mani jonim bolam mani. Shirin toyim mani. Qara. Voy mamlani qara. Ha, barakalla. O'ynatib o'tibsanmi? Alayka. Assalomu alaykum bobojon. Ishoni. Voy mani shirin toyim o'zimmi? Sen yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, kel bolam. Mana, mana, ma. Voy jonim mani. Bobosiga qarasin. Voy. Biram katta o'g'ling sho'x bo'lganda.
Vay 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 vay. Yig'lavurdi, yig'lavurdi hozir onasi xulatgan olib kirib. Aman bo'lsin. Oyjon, yaqinda shularni hammasidan qutulasiz, xavotir olmang. Voy. Bu nima degani? Axir danagidan mag'zi shirin nabiralarim bor-ku. Shularni boriga shukr, jonim bola. Ha, jonim. Haligi sizlarga bir gap aytmoqchi edim. Nimani aytmoqchisan? Tinchlikmi? Ha, tinchlik dada. 5 yil avval ishxonamdan uyga to'lov qilish boshlagandim. O'sha uy hozir tayyor bo'pti. Jihozlarni ham, mebellarni ham hamma-hammasini tayyor qilib qo'ydim. Oilam bilan ko'chib chiqib ketsam degandim. Sizlarga ham yaxshi bo'lardi, tinch bemalol yashirdinglar. Voy. Bu nima degani, bolam? Seni tushunmayapman. Axir sen bizni yolg'iz o'g'limsan-ku. Dadang bilan meni tashlab qayoqqa ketasan, o'g'lim? Oyjon, men sizlarni nima tashab ketaman? Bu uydan hech narsa ham olib ketmayman. Shunchaki farzandlarim yaxshi bog'chada, yaxshi maktabda o'qisa degandim. Undan tashqari har hafta sizlarning oldingizga kelib turamiz ko'rgani. Men bilan birga ko'chib chiqib ketinglar, birga yashaylik dedim-u, lekin sizlar hovliga ko'nikib qolgansizlar-da. Shunaqa niyating bor ekan, ha bir og'iz aytib qo'ymabsan-da. Men roza qilmaganingga o'g'limni topishini mazasi yo'q deb yurgandim. Mayli. Qayerda bo'lsang ham omon bo'lgin. Boshqa shaharga ketmayotgan ekansan-ku. Axir, dadasi. Nima dadasi? Mana o'zing ko'rib turibsan. Ba'zi birlarning bolalari nasha chakadi, qamaladi. Uning ustiga kamida ota-onasining nafaqasini ham tortib oladi. Shunisiga ham shukr qilgin. Agar sog'inadigan bo'lsang, ana mashinada o'g'lingnikiga yetib olasan. O'g'ling ham har hafta kelib xabar olib turar. Hozircha o'zligi tursa, keyinchalik uyi ijaraga berib biz bilan yashashar. O'zimiz yashab turamiz. Kuchuk suvatimiz bor. Voy, ajoyib qizim. Voy, voy, jonim bolam mana. Voy, voy, asal qizim mana. U jonim qizim mana. Kelinchi bor. Mana shirin qizim, mana. Oppoqqina mana. Oq urug'im mana. Joyimizga o'tiramizmi? Qaysi tomonga? To'xta, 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 to'xta. Bormisan? Yaxshi yuribsanmi? Uydagilaring tinchmi? Ha, rahmat. Rahmat. Og'ayni. Qayerdan ham bir vaqtlar menga o'lgan odamlarni farzandlaridan pul undirish o'rgatgan eding. To'g'ri. 200-300 dollar olganman, rost. Keyin bu ishni tashlagan edim. 5 yil avval o'g'lim bir mashinani urib olgan edi. Qo'shnimni janazasida mayit qarzdor qilib qo'ydim va 500 dollar oldim. O'shandan beri tinchligim yo'q. Og'ayni, o'zimni qayoqqa urishni bilmay qoldim. Yaqinlarini ko'rsam, bolalarini ko'rsam qochadigan bo'ldim, uyaladigan bo'ldim. Mana endi tovon to'laydigan payt keldi. Yakkayu yagona o'g'lim bizni tashlab chiqib ketdi. O'zi aslida shu ishni o'g'lim uchun qilgan edim. Ichlarim yonib ketyapti, yonib ketyapti. Nima qilay? Tavba qil. Xo'p. Yaxshi. Assalomu alaykum. Ye, va alaykum assalom. Charchamayapsiz? Ha, rahmat. Keling, qarash o'g'rimi. Ayo, yetib keldim-ku. Cha unaqa og'ir emas, yengil. Rahmat. O'zing yaxshimisan? Rahmat, Xudoga shukr.
Bozorlik qilyapsizmi? Ha, rahmat, rahmat. Uydagilar kelayim yaxshimilar? Rahmat, yaxshi, yurishibdi. Dilmurod ham uy olaman deb to'lov qilib yurgan edi. Uy olib domga chiqib ketdi. Hozir hovlida qolgan ikkalamiz qolganmiz. Tushunarli. O'g'ling kofir bo'lsa ham kelining musulmon bo'lsin deganlaridek biz tarbiyada adashdik. O'smirlik paytingda otang sizlarni mehnatga o'rgatganida shu bolalarni topganda nima bo'lardi derdim. Sizlar akang bilan qo'y boqardinglar. Mushtimdek bo'lib g'ishni g'ish qo'yardi. G'ish qo'yganingni eslayman. Men bitta yolg'izgina o'g'limni papalab ishga sola olmadim. Nasir aka, siqilmang. Hali yoshdir, yoshlik qilayotgandir. Baribir qaytib keladi bir kun. Eskirib qolar. Mayli, insob berib qolar deb o'tiramiz. Sen palagi toza odamlarning farzandisan. Rahmat. Senda qarzim bor. Yo'q, qo'ysangizchi. Nima unaqa deysiz? Mendan nima qarzingiz bo'ladi? Siz dadamning qadrdoni bo'lgansiz. Sizni ko'rsam, ularni ko'rgandek bo'laman. Rahmat. Chiqinglar uyga. Rahmat bolam. Tan joningiz sog' bo'lsin. Aytganingiz keldi. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling, Nosir. Rahmat. Qilmang, yaxshi bo'ladi hammasi. Kir uyga. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom o'g'lim. Rabbi tinchlikmi? O'g'lim. Onangni mazasi qochib qolgan edi. Doktorga borgan edi, dorilar yozib berdi. Dorixonaga kelsam pulim ozgina yetmay qoldi. Shunga kartamga pul tushib bera olasizmi? Dada, o'zi hech tinch o'tirmas ekansizlar-da. Ikkalaringizni ham yaxshigina nafaqangiz bor, yaxshigina pul olasizlar. Qancha yetmayapti o'zi? 500 ming. Bo'pti, hozir 15 daqiqada tashlab yuboraman. Kutib turing. Ha, mayli. Baraka top o'g'lim. Tan joning sog' bo'lsin. Rahmat. Ye. Ya, assalomu alaykum. Murod, qalaysan? Sizlaring yaxshimisiz? Charchamayapsanmi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Ha, bu dikta gaplar eshitdim-kan. Uydan chiqib ketibsan. Uydagilarni tashlab, ya'ni ota-onang g'alati emasmi bu erkak kishiga? Oxiri otaxon chaqirtirdi sizga. Endi otaxon deb gapirmagin-da. O'sha otaxon adashmasam seni dadang bo'lsa kerak, to'g'rimi? Ishdan bo'shigan edim, hozir uyda edim. Ijaraga odam qo'ymoqchi edim, qarasam qaynona kelinja chiqish yo'qmadi. Keyin nima qilishimni bilmay boshim qotdi-da, ko'chib keta qoldim. Oz mahza qilib yashab yurishibdi. Ora-chorada ko'rgan bo'ldim. Hozir qaraydigan payting. Yoshlari ham katta bo'lib qolishgan, to'g'risida. Unaqa qilmang, endi Dilmurod. Ularga mehr kerak. Inson qancha yosh katta bo'lgandan keyin mehrga muhtoj bo'lib qoladi, tushunyapsanmi? Yig'ishlar bunaqa yurishlaringda. Yo, bu kim meni zaharlayotgan bo'lsa, birga borib gaplashamiz. Yo'q, aka. Onam hozir yotib olgan bo'lsalar, artistlik qilyaptilar, aka, to'g'risi. Yotib olsam, o'g'lim ko'rgan keladi deb o'ylayaptilar men. Baribir men bormayman. Chunki hozir oyiga 2 marta ishni yollaganman. Borib uylarni supurib sudirib kelib turadi. Bundan ortiq menimcha yaxshi sharoit bo'lmasa kerak. Hamma joyi chiroyli qilib tozalab ketadi. Muhim ular hozir tinch yashashyapti. Uni ustiga hali baqvat. Qaytgancha aka. Antaliyaga ketayotgandim. Agar vaqtingiz bo'lsa yuring, bir oylik oilaviy sayohatga chipta olganman. Yuring, bir aylanib kelasiz, ma'zar. Ukam, meni Antaliyaga olib borgandan ko'ra uydagilaringni sanatoriyaga olib borsang juda ham yaxshi bo'ladi. Yig'ishlar bunaqa yurishing erkak kishiga yarashmaydi. Uka, menga qara, seni oilaviy ishingga aralashishga meni haqqim yo'q, to'g'ri. Lekin qo'shnimsan, ota-onangni yaxshi taniyman. Jonim achigandan gapiryapti. Torting qo'lingizni. Menga o'rgatmang, tushundingizmi? Nima qilishni o'zim juda ham yaxshi bilaman. Yosh bolamidim sizga. Agarchi jamamni aqllaringiz oshib toshib ketayotgan bo'lsa, borib bolalaringizga nasihat qiling, tushundingizmi? Balki ota-onamga ham o'g'il bo'lgandirsiz, uyga egalik qilmoqchidirsiz balki. Menga qara. Urib mayib qilib qo'yardim, zamon ko'tarmaydi-da. Thank you.
Oyjon, yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yaxshi. O'g'lim. Labbi. Dadang xafa bo'lma. Jahollari chiqqanda. Bir lov etib yonmasalar. Ko'ngillari joyiga tushmaydi. Meni yaxshiman. Xavotirlanma. Dorilarni ichganimdan keyin ancha o'zimga kelib qoldim. Oyjon, siz tezroq sog'ayib olsangiz, xudo xohlasa keyingi safar siz bilan dadamni ham chet elga albatta olib ketaman, xo'p? Jonim bolam. Sizlar bemalol borib kelaveringlar. Dadangga o'zim tushuntirib qo'yaman. Nimani tushuntirasan? Ey bola. Avval onangni doktorlarga ko'rsatib, keyin ketmaysanmi? Buncha bemehrsan. Urushmang dadasi. Mayli, qo'ying. Yo'ldan qaytarmang. Yaxshi borib kelsin. Men yaxshiman. Shunda ham yonini olasana. O'zi bolani ko'ngliga qarab o'stirgan o'zimiz ahmoq. Dadajon. O'sha kuni sizdan xabar ololmadim. Kartezga pul tashiyman deb tashlamadim, majlisda edim. Uzr ming bor. Oz bo'lsa ham mana shuni ishlatib turarsiz kelguncha. Olib ket pulingni. Shart emas. Har hafta kelib xabar olib turamiz degandek. Qo'ng'iroq qilganimda bir oyda zo'rg'a yetib kelding. Ota-onam pul so'raydi desang kerak-da, ha? Sendek oqibatsiz o'g'ildan it yaxshi. Naveralarimni ham olib kelmay qo'yding. Kelinim shunchalik bizdan bezganmidi? Biror marta xabar olay demaydi. Mayli qo'ying. Urushavermang. Bu ham menda. Ikkita bolani otasi. Yonini olavermasang ham men urushsam yolg'izim deb sen o'rtaga tushding. Sen urushsang men o'rtaga tushdim. Mana oqibati. Bolaga hadib yengillik qilaverish kerak emas ekan. Mayli. Men ketdim dedi, yaxshi turinglar. Sog'ib keting. Bekor qildingiz-da. Bolani xafa qildingiz. Ye ming la'nat bunaqa bolaga. Qarg'amang, o'zingiz bolangiz qarg'amang. Keldingmi? Ha, shu o'tiribsizmi? Ha. Esarimni qo'yib keldinglarmi? Ha, qo'yib keldik. Ha. Juda yaxshi ayol edilar, Halima opa. Ha, xudo rahmat qilsin, joylar jannatda bo'lsin. Osongina jon topshiribdilar o'zlari ham, qiynalmasdan. Hammaga shunaqa nasib qilsin, ilohim. Lekin olimdan o'tishlaridan oldin rosa o'g'illarini kutibdilar deydi. Yo'q, zon ish qiyinda. O'g'lini davolatishga Turkiyaga ketgan ekan. O'g'li yomon kasalmasmikan ish qilib? Bilmayman, oyi. So'ramadingmi? Maytni ham qabrga jiyanlari bilan o'zim qo'ydim, qarashib bordim. Voy, tanjoning sog' bo'lsin. Savobga qopsan. Endi qiyin, Nosirakiga qiyin. Tun hamrohi, kun hamrohidan ayrilish o'zi bo'lmaydi. To'g'ri. Bolam, keliniga aytdim, mashhurda qilib qo'yuvdi. Hasakashlarga olib chiqib ber, ancha kuch-quvvat bo'ladi. Men bir pastirib chiqib kelaman. Bo'ladi, xo'p bo'ladi. Hozir. Mana qattiq yem bor. Mana. Yo'lda non ham olgin, xo'pmi? Xo'p. Mana. Olib chiqib beraq. Ol. Moshxurda qolib ketdi-ku, bolam. Iye, moshxurda olib ketdi. Ha, olmaysan, bolam. Ehtiyot qil. Qayno hozir bo'l. Xo'p, xo'p, xo'p. To'laygan uycha ham, ha? Ha, ehtiyot bo'l. Yo, xudoim, bexudo rahmat qilsin, joylari jannatda bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Iloyim. Bilib bilmay qilgan xatolarni o'zing mag'firat qilgin, Allohim. Thank you.
onasi meni tashab xayollariga ketib qoldi. Uylarimiz ham huvillab qoldi-ku. Sog'inganimdan suratingga qaragim keldi. Nevaralarimni ham sog'indim. Nimaga? Assalomu alaykum, dadajonisi. Mening 40 yillik yostiqdoshim. Bu maktubni o'qiganingizda bu dunyoda bo'lmasligim aniq. Shifokorlar menga yuragimga devor qo'yish lozimligini aytishgandi. Ulardan bu haqda siz bilmasligingizni iltimos qilgandim. Shuning uchun shifokor bilan uchrashingizni istamadim. Yaratganning menga bergan rizqiga, taqdiriga roziman. Dadajonisi, tanishingiz bilan telefonda gaplashayotganingizni eshitib qoldim. Yo'q, dadasi, sizdan iltimos, pulni egasiga qaytaring. Tillalarimni sotsangiz, bemalol yetadi. Men siz bilan keyingi hayotimda ham birga bo'lishni istayman. Halimangiz. Nimalar qilib qo'yding, Halima? Shuncha matohingni sotsang, yana ozgina yasharding-ku. Aslida men sendan oldin ketishni istagandim. Nega meni tashlab ketding, Halima? Ahmoq. Nega men o'shanda shifokorga borib uchrashmadim? Nega seni yolg'oningga ishondim? Insoppasoman. Hamma narsa joyida degandingku. Meni kechir. Bittagina bir noqobil o'g'limizni aybini yopaman deb oxiratimni kuydirdim. Meni kechir, Halim. Ya Allohim, o'zing kechirgaysan. Assalomu alaykum, kirsam bo'ladimi? Kel Botirjon. Kel o'g'lim. Assalomu alaykum. Hozir aka, charchamayapsizmi? Sog'ingiz rahmat. Tinchmisiz? Ha, nimalarni ko'tarib yursan? Ulbullar zavoludi, meva-cheva. Qani, o'tir. Ey xudo. Duo qilsiz. Qani, ilohomi. Tinchlik, tanisolik, xotirjamlikni bersin. Yaxshi yuribsizmi? Rahmat. Ko'chadan o'tib ketayotgandim, bir kirib, hol-ahvol so'ray deb zerikmasdan.
Ağır bu sende. Ha yok ya ağır. Hazır yine uzayını esleyip durdum. Ha yok ya. Umurun uzağı olarken. Rahman, etkeniz kesin. Dilmurat yakşı yürüttü mü? Yakşı. Yakşı yürüttü. İnsan verip kalır. Kengi haptaki kayıtıp gelişerken çetelden. Şunarlı. Mayla, şimdi bir dua kısız seken işe borsam hake. Doktor, batıracağım. Da, eğer bu narsa kereyi bozsa tartılmıyor, dur neyim? Hiç nesi yok. Doktor, doktor. Sende muhum gapım var. Hop. Bana bu pulu op koy. Çınmadım. Ne mege bu? Kanakı pul bu? Bu beni odama okuyan, içimi tımdalegen 5 yıllık dert. Çınmadım. Kanakası ge. Otayın vefat etkeni de cenazede yalgın yapırken namert ben. Farzandımı doğru yolga solaman deyip o'zini o'tga urgan nomardman. 5 yil ichimni yeb adoq qildim. Kampirim ham bu gaplardan xabari bor ekan. Pullarni qaytarib berishimni vasiyat qilib ketibdi. Botirjon o'g'lim, meni kechir. Bu pullarni ol. Meni kechir o'g'lim. O'shanda to'y boshlab qo'ygan edik. O'g'lim birovni yap-yangi mashinasini urib olgan edi. Egasi aytgan pulni topa olmaganimdan keyin otangni janozasida yolg'on gapirishga majbur bo'ldim. Istasang oyog'ingga yiqilaman o'g'lim. Yo'q, Nosir aka, unaqa qilmang, akajon. Unaqa qilmang, iltimos. Siz xijolat bo'lmang. Mayli, bo'lar ish bo'pti. O'zim ham o'shanda hayron bo'lgandim. Chunki dadam to'y ona olganlarni, qaytarib berganlarini, qarz olganlarni hammasini bitta oq daftarchaga yozardi. Shu daftarchani titib rosa qarudim, hech sizning ismingizni topa olmadim. O'shanda endi rostdan ham olgan bo'lsalar kerak deb pulni tezroq qaytarishga harakat qildim. Halimani ham janozasida yolg'on gapirgan edim. O'g'lim chet elga dam olishga emas, nabiramni davolashga ketgan deb aldadim. Onasini kasal holda tashlab ketgani uchun onasi o'lgandan keyin unga xabar bermadim. Mayli aka, hamma xato qiladi. Siz bundan xijolat bo'lmang. Keling, undan ko'ra bu pulga sizni bir sanatoriyagami, dam olishga jo'natsam, nima deysiz? Bo'ladimi? Hozircha hech qayerga bora olmayman. Dam olib kelasiz-da? Ol oğlum, meni vicdon azobidan qutqar. Onang ham meni kechirsin. Farzandimni tarbiya qila olmadim. Demak, uni luqmasi halol bo'lmagan. Bu ham meni xatoyim. Nosir aka, siz siqilmang. Baribir xatosini tushunib bir kun qaytib keladi, aka. Sendan bir iltimosim bor. Xo'p. Agar ertaga bo'sh bo'lsang, akamnikiga olib borib kelgin. Akamni ro'zg'orlari katta, to'rtta o'g'illari bor. Hammasini uylantirganlar. Bir o'g'illarini men bilan yashab turishlari uchun so'ramoqchiman. Bizni hovlimizda tursa, mana o'zing ko'rib turibsan, hovlimiz ancha huvullab qolgan. Bolalari hovlimizda yugurib yursa, ovni yeb o'tirardi. Nosir aka, men borib olib kelaman, lekin o'g'lingiz kelib janjal qilmasmikan? Endi janjal qilgani bilan men bilan yashamasa nima foyda? O'g'limni gapiga kirib-kirib nima bo'ldim? Mana oxirida yolg'iz qoldim. Unda men ertaga ishdan qaytayotganimda oldingizga kiraman, birga borib kelamiz, muammosi yo'q. Siz faqat siqilmang aka, hammasi yaxshi bo'ladi. O'g'lingiz ham qaytib keladi. Xo'pmi aka? Endi bitta duo qilsangiz. Rahmat bolam. Ancha yengil tortdim. Ilohimiy. Ishlaring o'ngidan kelsin. Tan joning sog' bo'lsin. Mayli, Nosir aka, salomat bo'ling. O'ylamang, siqilmang. Rahmat. Rahmat bolam. Xo'p.
Meni vicdon azobidan qutqar. Tavba qildim. Tavba qildim. Tavbamni qabul qilmasang, jonim ol. Botirjon kechirimli yigit ekan. Meni aybimni bila turib yaxshilik qilgisi kelyapti. 5 yil ichida bir og'iz qattiq gapirmadi. Bu dunyodan hammani rozi qilib qarzsiz ketish qanday yaxshi. Ancha yengil tortdim. O'zingga shukr.